Bugun biz sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan ichimligimiz foydali vitaminlarga boy bo'lib, uni 7 kun davomida 1 stakandan iste'mol qilsangiz, bu sizning qorin sohasi va bel sohangizdagi yog'lardan xalos bo'lishingizga yordam beradi. Bugungi kunda ko'pchilik insonlar semizlik kasalligidan aziyat chekishmoqda. So'nggi paytlarda ozg'in odamlarga qaraganda semiz insonlarning ko'pchiligida gipertoniya, qandli diabet kasalliklari avj olish holatlari ham ko'p kuzatilmoqda. Odatda semizlikdan qutulish maqsadida ko'pchilik insonlar parhez tutishadi yoki turli xil sport mashg'ulotlari bilan shug'ullanishadi. Hattoki ayrim insonlar ortiqcha yog'lardan xalos bo'lish uchun yog'larni operatsiya usulida olib tashlashga, ya'ni liposaksiya qilishga ham harakat qilishadi. Ammo hozirgi kunda ortiqcha vazndan xalos bo'lishning hech qanday operatsiyasiz yoki hech qanday parhezlarsiz ham tabiiy usullari mavjud bo'lib, hozir biz sizlarga bulardan bittasi, ya'ni 1 stakan ichimlik orqali ozish usulini tavsiya qilamiz. Bu ichimligimizni tayyorlash uchun bizga bir dona bodring, ananas mevasining 1/3 qismi, tabingizga qarab sildiriy ko'katining dastasi va 1 stakan petrushka ko'kat bariklari kerak bo'ladi. Oldin ko'katlar, meva sabzavotlarni sovuq suvda yaxshilab yuvib olinadi va bodringni dumaloq, ananas mevasini kvadrat shaklda kesib, ko'katlar maydalab to'g'raladi. Hamma to'g'ralgan mahsulotlarni blenderga solib, quyuq botqa hosil bo'lgunga qadar aralashtiriladi. Tayyor bo'lgan ichimligimizni har kuni ertalab och qoringa iste'mol qilish tavsiya etiladi. Eslatma o'rnida aytadigan bo'lsak, ichimligimizga hech qanday shakar qo'shish mumkin emas va ichimlikni tayyorlaganingizdan 15 daqiqadan keyin iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi. Bu ichimligimizni 7 kun davomida tanovul qilganingizning o'zidayoq qorin sohasidagi yog'lardan xalos bo'lib, o'zingizni sog'lom va kuchli his qila boshlaganingizga guvoh bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Chunki bu ichimligimiz ortiqcha vazndan xalos qilishdan tashqari vitaminlar va mineral moddalarga juda ham boy hisoblanadi. Ma'lumotlarimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.